Tojikiston sharqida ro'y bergan 7 balli zilzila jiddiy vayronagarchilikka yetaklagan. Murg'ob va Bartangda odamlar jarohat olishgan, uylar, maktab va kasalxonalar qulagan. Bosit qishlog'ida tog' o'pirilib tushgan. Qurbonlar haqida hali ma'lumotlar yo'q. Yer qimirlashi O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston va Hindistonda ham sezilgan. Zilzila markazi 100 yil oldin boshqa bir kuchli yer silkinishi natijasida tog' ko'chib hosil bo'lgan Saris ko'li yaqinida. Shu bois ko'l to'g'oni yorilib ketsa, ko'plab odamlarning hayoti xavf ostida qoladi degan xavotirlar bor. Birlashgan Millatlar Tashkiloti dunyoning eng yirik insoniy inqirozini hal qilish uchun kelasi yili 20 milliard dollar kerak demoqda. Bu pulning 8 milliardi yo qariyb yarmi Suriya urushidan jabr ko'rganlarga ishlatiladi. Lekin BMT so'ragan pulini olishiga ishonch kam. Olmoniya joriy yilda 965 ming nafar qochqinni ro'yxatga olgan. Olmonlar bu yili 800 ming qochqinni qabul qilamiz deyishgandi, lekin kelayotganlar soni oy oxirigacha 1 milliondan oshib ketadigan.